Tadbirkor u qachon o'ziga, oilasiga, jamiyat va davlatga foyda keltira oladi? Qachonki qo'llab-quvvatlansa, imtiyozlardan foydalanib faoliyatini kengaytirsa va turli to'siqlarga duch kelmasa albatta. Ayni shu masalada hamda tadbirkorning huquqiy bilimini oshirish, ularning turli muammolarini hal qilishda prokuratura idoralarining o'rni va ishtiroki qanday bo'lyapti? Aniq misollar Xorazm viloyatidan tayyorlangan hozirgi lavhamizda. Urgan shahridagi mana bu korxonada 13 turdagi qurilish materiallari ishlab chiqariladi. Bugungi kunda bu yerda 7 nafar kishi doimiy ish bilan band bo'lib, 15 nafar mavsumiy ishchi ham faoliyat yuritadi. Qo'shni Turkmaniston Respublikasini eksport qilishni yo'lga qo'yganmiz. Turkmaniston Respublikasidan 2017 yilda 101 ming dollarlik eksport qilishga erishdik. Korxonamiz qopla ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi. Turkiya Respublikasidan kelib turadigan qoplani endi hozir o'zlarimiz ishlab chiqarib, o'zlarimizni ham ichki bozorni ta'minlash niyatindamiz. Buning uchun hozirgi kunda Rossiya davlatidan uskunalar olib kelingan va qurilish materiallari uchun qog'oz qoplar ishlab chiqarilishi bilan mahsulotning bu turi ham mahalliylashadi. Shuningdek, turli qurilish uskunalari tayyorlanishi borasida ham rejalar bor. Bunyodkorlik ishlari keng ko'lamda amalga oshirilayotgan viloyatimizda sifatli va arzon qurilish mahsulotlariga ehtiyoj yuqori ekanligini e'tiborga olsak, korxona faoliyati rivojlanishi juda muhim. Ma'lumot berilishicha, tadbirkorni qiynagan ayrim masalalarni, xususan, tabiiy gaz bilan bog'liq muammoni hal etishda prokuratura organlari yaqindan ko'mak berishdi. Bu birgina misol. Urgan shahrida o'tkazilgan ochiq muloqotda 20 nafardan ortiq tadbirkorning murojaati eshitildi va ularni joyida hal etishga e'tibor qaratildi. Murojaatlarning mazmuni turlicha. Xususan, aholiga transport xizmati ko'rsatishga ixtisoslashgan korxonalardan birida yonilg'i quyish shoxobchasini tashkil etish ehtiyoji mavjud. 300 dan ortiq ishchi ishlaydi korxonamizda. Biz mana shu avtomobillarga metan gaz qo'yib boshladik. Sayyor qabulga mana shu bizga mini metan gaz shoxobchasini qurib berishga joy ajratib berishni so'radik. Murojaatimiz eshitilib, mana shu bizga yer maydonini ajratib berishga va'da qildilar. Tadbirkorga muammosini yechishda va faoliyatini to'g'ri yo'lga qo'yishda huquqiy bilim zarur omil. O'tkazilgan tadbirda bu jihat ham nazardan chetda qolgani yo'q. Faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili davlat dasturida shu yo'nalishda belgilab berilgan chora-tadbirlar, farmon va qarorlar mazmun-mohiyati haqida keng ma'lumot berildi. Shuningdek, viloyat prokuraturasi tomonidan tadbirkorlik subyektlari huquq va erkinliklarining samarali himoyasini ta'minlash borasidagi ishlarga to'xtalindi. Prokuratura organlarining ko'magi bilan joriy yilning o'tgan davrida tadbirkorlik subyektlarining 62 tasiga 468 gektar yer uchastkalari ajratildi. 8 tasiga 2 milliard so'm kredit mablag'lari berilishi, 192 tasiga muhandislik kommunikatsiya tarmoqlariga ulanishi, 2 tasiga binolar berilishi natijasida 271 ta yangi ish o'rinlari yaratilib, ishsiz fuqarolar ish bilan ta'minlandi. Shuningdek, viloyat prokuraturasi organlari tomonidan o'tkazilgan nazorat tadbirlarida 75 ta ortiq tadbirkorlik subyektlarining huquqlari tiklanishiga erishildi. Tadbirkorlik tufayli minglab yangi ish o'rinlari yaratiladi va aholi bandligi ta'minlanadi. Demakki, ko'plab ijtimoiy-iqtisodiy muammolar o'z yechimini topadi. Bu hayotiy haqiqat. Prokuratura organlari tomonidan tadbirkorlarga berilayotgan amaliy yordam ayni jihatdan ham ahamiyatlidir.